Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı köyrüşləməyə qayıda qalışmış. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli körmələrimiz, bu gün 2022-ci ilin 18 noyabr, şənbə, hər şənbə günü at deyəndə bir həftə ərzində bu lob ötən. Meylvatimiz Şərq Türkiyəstanqla əlaqədar olsun və dünya vəziyyətidəki ən boşub xəbərləri qısqa analiz qan şəkildə huzurunu dinləyirik. Onda da bu həftə ərzindəki bu lob ötən aldı bilən eng muhim mavzularimizni bir ko'rib o'taylik amerika xitoy bilan to'qinishga tayyorlik qilmoqda mavzuli xabarimiz bo'ldi bu haptda e, yana shundaqlar kabulda xitoy mehmonxonasi qorallixariz bo'ldi va xitoy tayvan havo tavalikiga iyg'ir tajovuz qildi mavzuli xabarimiz bo'ldi va turkiya tashqi ishlar ministri uyg'ur turklarni xitoyga bormaymiz e, mavzuli xabarimiz Şunakla, amerika xitoyga qarshi eng qattiq eksportch qo'yishni ildidi mavzuli xabarimiz bo'ldi va xitoy diplomatlari angliyadan qechib ketdi mavzuli xabarimiz shunala amerika xitoy va shimoliy koreyaga qarshi janubiy koreyada yangi baza qurdi mavzuli xabarimiz va xitoy shirkatlarini amerika pulmuami sistemasini cheklash talab qilindi mavzuli xabarimiz va oxirida yangidin qurilayotgan shakli o'zgargan jazo lagerlari

boshqa davlatlarga ham xavf xatar ilib kelayotganligi uchun bu turdagi xabarlar ko'plab chiqayotgundi bu 11 dekabrdagi xabar Jumhuriyatlar partiyisi mayk kallager Amerikaning kelgusida xitoy bilan rasmiy to'qinishga kirish uchun konkret qadamlar bilan tayyorlik qilayotganlini bildirdi amerika palatasi ukraina urushi va xitoy bilan harbiy tirikishni filallash uchun ikki ming yigirma uchinchi yili armiyaga ya'ni amerika armiyasiga bir trillion dollarlik mablag' ajratish haqida bilet tashlagan bu bilet tashlashda maydi demokratlar partiyasi bo'lsin yoki jmular partiyasi bo'lsin har ikki partiyanin mutlaq ko'p qismi hatto amerika prezidenti jo bайden talab qilgan oldimiznii yillik askariy harbiy chiqimga chiqimdin qirq besh milliard dollar ko'p Bulturka hamjetten 80% köpaldı Amerika cemil Devletleri 858 milyar dolar meblağ acırtışka koşulgan. Her iki partinin köpsallık namzatı birlikte. Cumhuriyetle Partisi'nin Wisconsin vekili Michael Lager bu hamjetten meksini çöndürüp bu yılki Dövlet müdafiye hukuk bir kanuni konkret tedbirlerine kollunup Amerika'nın katık emeli küçüge mablag' siish orqali amerikani hindi tinichi okeandagi kuchini kuchaytirdi hamda ishtibahdashlarimizni qo'llash orqali xitoy bilan kelgusida bo'dian to'qini ishga tayyorlik qilishda konkret qadam besvaidu degan ibodani ishlatdi mayk galager harbiy hamjotda amerikani tarixida tunjiqatam tayvanni bevosita qlanibu oldimizdagi o'n yil jarayonida o'n milliard dollarlik qurol yaraq yordami qildi tilg'a ilindi bu hamjodda qonun loyisida mush qatim tilg'a ilingan qonun loyiasida diqqat qo'zg'aydigan nuqtalar to'rt yuz o'ttiz sakkiz qatim tayvanga ikki yuz o'ttiz yetti qatim rossiyaga bir yuz ellik to'qqiz qatim ukrainaga ishorat qilinishi mutaxassislar tarafidan huhamjodashu qonun loyisida bularni huna tilg'a ilinishi navbatda amerikani xitoy masalasiga har qandaq masaladin bakrak ahamiyat beryotganlii xitoyninki

afg'onistonda o'zining nufuzini o'rnatish uchun butun tirishganligini qilayotganligi hammamizga ma'lum nurg'un xabarlar va uyg'urlarni qaytarib berish masalasidami xitoy nurg'un tirishqan bo'lsimi tolibon hokimiyati hozirgacha qat'iy qaytirmaydiganligini bildirib kelyotadi bu xabarmi muim bir xabar afg'onistonni poytaxti kabuldiki bir xitoy mehmonxonasi xitoynin igdarchiliki bir mehmonxonda portlash hujumi yuz berib uch odam o'lib yigirma bir odam yorlang'anlii bildirildi bu o'n ikkinchi dekabrda uh, bo'lgan bir voqea chet ellik sayyohcilarni kutib olgan bu xitoy mehmonxoi noma'lumr kuchlarniki hujumiga uchrab bu yerda hujumchia yani 3 hujumchi Afğanistan-da xəterli qruplar tərəfindən Nax meydanında etib öldürülənlərinə bu şəkildə xəbər verdi. Yarışar vaxt kəsdi məxfərindən aytışdı. Hücum uğurğan Məhmansaray Xıtai idarçiliyi dəkiki Kuyuan Məhmanxası olub və qədə 21 adam yarlanğan, ikisi çətəllik bulanı. Reuters agentliyinə xəbər kılışca 21 adam hücum uğurğan olub, bunun 18-i yarlanğanlıqı, 3-ü doktorxana yoldaş davamında öldükləki bildirilədi. Afğanistan saxçı dairədirsə,

Khurasan e, ölkisi tarmakı kabul ki bu Hıtay mikman, mikman Sarayı kılgan hücumunu öz üstüge ağan. E, Taliban hükümetinin ki bayan açısı Zebihullah Mücahit olsa e, İçtimai fücur vasıtlarıdır e, ki Allah'a kutu orada hem beherliğen fücur orada Kabul'un ne rayihündeki Hıtay Mikman Khanistin Çeteliklerinden kutkuz verilen kallıkı üyede İki çetel Khurasan Mikman Khan deyresin Sekirap Kişçeliyan'da bildir xitoy tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi bo'lsa buv ba, bu hujum hujumyuz bergan ekin muxbirlarni kutib olish yig'ini achib bu terrorlik hujumidan qattiq cho'chib ketganligini Xitoyningki, bu qitimli qurolli hujumda 5 xitoy fuqarosining bir qancha afg'oniston soqchisini hayotini ayrilganligini xitoy elchixonasining Afg'onistondagi barcha xitoy fuqarolarini tezroq xitoyga qaytish haqida

qo'shnisi bo'lgan buyerdami xitoyniki qanchalik kuchi borligini qanchalik ham bir tarafdan xitoynin qo'rqunchoqligini bildirsa ham bir tarafdan xitoyningki kuchini qanchalik ekanligini ko'rsiran bir ishorat bo'lsa kerak am darhol qaytib chiqis hu hammaldira ijtimoiy vositalarda xitoy buyda bayra degan bilan bu sanniki to'g'ri emas o'tiz nechi o'lganlarni ko'p kanligi bildirlatihamdafamilv qancha ekanligini tulq holatda bilmaymiz albatta xo'sh yana bir xabarimiz keladi xitoy tayvan havo tavalikiga iyg'ir tajovuz qildi mavzuli xabarimiz har hafta har kuni hattoki dgidak tayvan masalasi xitoy tayvan otisdii bu yiriklashish vaziyatni kun suri kuchayishi kun suri bo'lib turayotgan har kuni yii bir ish chiqib turayotgan masla lekin bu ıı, Hazır en güçlük bir iğir tajavuz dep e, birildi Tayvan tarafından mı? E, çünkü e, 18 bombardımançı Xitayın 18 bombardımançı aeroplanı yani çoğ hava müdafiye fərqləndiriş yani 18 bombardımançı aeroplan yani Tayvanın hava müdafiye fərqləndiriş rayonunun qərbi e, cənubuğa qarab uçqanlığı yani elan qılındı bu xəbərdə. bu q tajovuzc o'xshamaydigan yeri xitoyniki tunji qetim bundoq ko'psandiki bombardimonchi aa bilan r tajovuz qilishi kantayvan davlat mudofaa ministerligining xabariga asoslanganda kunduzi aral atrofida 29 to'qqiz xitoy kurashchi va 3 urush paraxoti ko'rilgan kunduzi keyin 18 sakkiz h 6 bombardimonchi arolan havo mudofaa payriqlandirish rayonida ko'rilgan bo'lib bu tunji tunjiqi deb bildirilgan ig'inicha orol atrofida bayqalgan umumiy havo va dengiz mashinalari tayvan tarafdan mayli elektronliq izqoglash mashinasilari bo'lsin charlash aroa paraхod va yer yuzi boshqarilgan bomba sistemasi qatorli bular tarafidan e, izkilliq e, bilan e, ko'z tilganligi bildirilgan va e, mushundoq bir jiddiy vaziyatda Amerika Taşkı İşler Ministerinin muvakkat muhakk yardımcısı Tony Fernandez Tayvan'da ziyaretli bulundu. Hem Hıhtay'ın bir tarafından bu şekilde tecavüz kılışı, bu bir vaziyette. Bu Amerika Taşkı İşler Ministerinin muvakkat yardımcısı Tony Fernandez Tayvan'da ziyaretli bulup, e, Bu hatta Amerika Prezidenti Joe Biden, şimdi bu birinci ayda birinci ayda vazifeye oturduğunda ben aralda ziyaretli bulundu. En yukarı derecelik Taşkı İşler Emel Dari bir yerlerdi. toni fernandtayvani iqtisodiy munosabat doirasida ziyorat qilganligini bildirgan tayvan xo'sh yana bir xabarimiz kelaydi turkiya tashqi ishlar ministri uyg'ur turklarni xitoyga bormaymiz mavzuliq xabarimiz qadrli ko'rmadirmiz bat e, bat bu shakldami hozirshu kundulik xabarimizmi o'tgan haftalardami uni oldidami davomli holati turkiyadami bu masalaga uyg'urlar masalasiga biz haqqimizda oshundaq bayonotlar so'zlar chiqib turyotdi tashqi ishlar ministeri majlisda parlamentda shu yilliq hamhu masalasini muzokara qilayotgan vaqtida boshqa partiyadailarnii savolliga javob berib shu yig'inda qilgan so'zda parlament qilgan so'zida xitoy uyg'urlarni topshirib berishni talab qilgan taqdirdami biz uyg'ur turklarni xitoyga bormaymiz degan shaklda söz qildi Çavuşoğlu söz yana hukumatdi uyg'urlarni huquqlarini her vaqt quda oqanliini o'limchiniki o't pajiasidan keyin turkiya tashqi ishlar ministrligini xitaydan bu o't pajisiga aloqadar bu shon berishi izohat berishini talab qilganliii ichki va tashqi jihatda uyg'ur turklarni huquqlarini quda otaliini sharq turkiston masalasida turkiya hukumati bilan o'xshash qarashda bo'lgan xalqaro sahnada boshqa qanday bir davlat turkiya bilan o'xshash qarashda bo'lgan maydonda bo'lgan bu davlatlar bilan hamkorlik o'rnatib birlikda xalqaro sahinalarda uyg'ur turklarni huquqlarini qo'g'lashga tirishiyotganligini xitoy uyg'urlarni o'tkazib berishni talab qilgan taqdirda a turkiyani bundaq bir ishni qilmaydianligini davomli holatda bu so'zini ayti muhim nuqta bo'lsa chunki xitoy uyg'urlarni yerdagi bizlarni davomli holatda xitoyga qarshi bo'lgunchilik harakat qilmoqda deb shikoyat qilib turkiyaga mshundoq talab qili buning faoliyatlarini to'sqin bir narsalarni taqig'in jamiyatlarni u deb mushundoq safsatlarni ya'ni xitoyning niin talab ochiq oshkorlagan bir bu bizga ya'ni turkiya hukumatiga xitoyga qarshi harakat qilmoqd deb shikoyat qilgan vaqtlarda xitoy turkiya hukumatining xitoyga bergan javobining hech qanday vaqtda uyg'urlarning boshqa davlatni parchalash va uning bexatarlikiga munosabat harakatlarga ruxsat qilmaydiganligini aytib kelyapimiz uyg'urlar bu yerda arkin faoliyatlarni qilib kelyaptidi degan shaklda so'z qildi partiyaniki boshqa partiyalarniki savoliga javoban xo'sh yana bir xabarimizga Partiyel, kelaylik amerika xitoyga qarshi eng qattiq eksport qo'yishni mavzuli xabarimiz albatta har haftadagidek bunday xabarlar chiqmaydigan bir hafta o'tmagilar uzun bo'ldi nurg'un jazolar yurgizilyotdi xitoyga va har xil cheklimalar qo'yilyotidi mashuni hammasi albatta yaxshilikka e, ishora deb qaraymiz bayden hukumati xitoyning asosliq ichki saqlouch o'zak masalasi mushu o'zak masalasia jazo x

o'n to'rtinchi dekabrdaki ameriaazi xabarida savda ministrligining balgilimsi bo'yicha ma'lum shirkat eksportni cheklash tiziminikiga kirgizilgan taqdirda oltmish kun ichida mahsulotni oxirgi ishiltilish o'rni haqida amirika tarafni isbot bilan ta'minlashi kerak masalan amirikiddin bir material setib oldi xitoyga bordi bu xitoydaki shirkat oltmish kun ichida chuqum eng oxirida amirikiddin elinam bu narsalarni nimagai Kimlər işlətdi bunu? Qaysı sahədə işlətdi? Çoxum Amerikanı e, isbat bilən təmirləməse, e, məşu 30-dan şirkət, Çin-Jong şirkətlərlə birgə hamısı ixport çəkləndiyin ourun tizimləyə kərgüzüldü kaində. Buna aidə zör bir iş. Amerika ilə Xitay arasındakı siddiət barğança yuquri urlanıdı hamımıza məlum. 12 dekabr Xitay Səudiyyənəzrlikinin bir yuqurdarlıq əmaldarı Amerika nə ayıplab davamlıqız ağlıb seyilikib getdən məsələlərində. Dövlət bi xəterlə ufqumunu Amerika anda qıb getdi. Səvdə axlaq qanunu, səvdə qanununa, xalqara qanununa onun bunun riayiqimi deyib, şu qaqşaşdan başqa nəsi yox. Aldı bilən sənin qoyulğan, sənin qıvatğan qanunsuzluğunğa bir cavab bəgin aldın. Bununğa heç cavab verməydi. Davamlı halda qaqşaş ayıplaşdan başqa nəsi yox deyən qoyana. Hətta dunyo o'tgan shu kun xabarimizni hatto dunyo savdo tashkiloti ham ariz bu qildi'u xioyham bumasaamraminaak jazolab ketdi meni sadi qoidasiga iqtisodiy munosabat u bu bnarsaga xiloflik qildi deb qaqshidi albatta buning natijasi chiqadiganligi aniq bir masala xo'sh yana bir xabarimizga kelaylik xitoy diplomatlari angliyadan qochib ketdi mavzuli xitoyningki tabiatiga mashqisi yarashmaydi albatta xitoy achqloini shunday qildi butun numussizliklarni angliyada byada g'arb dunyosidag biryada hech qandoq inson qubulqlomaydigan numussizligini qilib qolib oxirida ish chingi chiqqan vaqtida qiladigan numussizlii bo bu albatta necha oy burun shu kun tartib kelib ketgan masalan mayli g'arb dunyosida bo'lsin bizmi shu vaqtda tavsiliy holatda bo'ladiu angliyani manchesterdagi xitoy bosh konsulxonasini oldida bir xonon bir necha xong namoyish qilamiz deb bu yerda namoyish qiliayotgan vaqtida konsulxona oldida shu manchesterdagi xitoy bosh konsuli tati va uni atrofidagi chaparmanlar chiqib bu yerda buy bosh konsul va atrofidagi chaparmanryani diplomat xalqaro diplomat axloqiy qoidisi buni hech birini ko'zga ilmasdan bir bir bu yoqda o'zini demokratik huquqini shiltabyotgan bir namoyishni zo'lab totib akirib ichiga so'rab akirib uyerdi tepib urib bu du ta'sir qo'zg'andi shu vaqtida 16. oltinchi oktyabrda bu xabar berildi mu shu məşfil mə mə abay qəman kölgən hazırda kölgən namayişimiz 16 oktyabrda ötkəziləcək namayişdə Xitayniki Angliyadaki Mançester konsulluqundan aldıdı. Yuqurğudak bu iş baş verdikdən kin Mançesterdəki Xitay baş konsul Qing Shi Yuan qatarlı Xitay diplomatlarının aldırıb Angliyada bu sət eşilib soraq qedimizdə bu vətkin baş konsuldan tətib və başqa başıtdına məsələ təxammük işkiləb xitoydan talab qilgan bu diplomatik imtiyozini amaldan qoldirib o'tishi so'raq ularni so'raqqtatlaishi uchun so'raq qilinishi uchun bundaq talab qilganda xitoydan buni xitoy u hammasini vazifasini eplab 'ippida angliyadan ep ketgan hamdila shuning dan bu yangidan bir kun tartib kelib bularni shu angliyadaki ve parlament azalar muhatap narazlık bildirip hükümet ki engelli hükümeti ya mesela şunu işte sabah konsolatla partisinin rehberi Ian Duncan simiz hükümetimiz Manchester'deki tinic demokratik namayışçıga karşılan uçuk aşkara hücumu mesul kişilerden engelli adam bunda tinic halatı ayrılacağı yol koyuştum başka iş ne kadar şeker ihtiyaçlı biz bulanı kaytırıp ektiş ki yol koş Adalet emes her gün muhtemelen kayıtlı bir kitişi yok olmuş. Biz onların netçe ilgilerle ilgirli kogulab çıkarışımız aslında. Bu e, Duncan e, bunu ne diye. Engeliye Avam Palatası, Taşkışlar Komitinin Reisi Ali Kiya Kerniz Bosa, 6 Hıhtay Diplomatının kelgüsü Engeliye'ye kayıtıp gelişinin aldığını ilişki için onların hemmesine karşı edinmeydiğen şahıs tep Jakarta'nın işi ilan kalan işini talep kılan. O sözden namayışçılarla hücum kılan Hıhtay Diplomatları korkunçaklardaki Engeliye'den geçip, Өздерінің jinoyatini oshkor qildi бір bir qatom bularni qechib қорқып qo'rqib qochib ketdi ya'ni so adolatni oldiga chiqishdan qo'rqdi o'zlarinin jinoyatini oshkor qildi degan shaklda bayonot bade angliya tashqi ishlar vaziri jaymes kleverli bo'lsa xitoynin ularni vazifadan elish talibimizga asosan xitoy rejimi bosh konsulni əməl, o'z ichiga olgan amaldorlarni angliyada elib ketishni qaror qildi aslida bularniki qattiq umidsizlandim angliyada sotga chiqib adolatni oldiga chiqmaganlidan adolatga topshirilmaganlidan umidsizlandim lekin nimi bo'lmasa amda hozir bu xitoylar angliyada tura yo'q andi degan də. shaklda bayonot bedi xitoyga mushi yorisdi albatta özgü layık, özgü yarıştığı anda kaldı da öyleyim nokta öyle. De. Bu <coughs> şu <laughs> A baştaki e, Cumhur Yönü'nün baş konsuluna başka e, baş miyazı tövbe çıkardım. Hoş, yeni bir haberimiz geliyle. Amerika, Hıhtay ve Şimali Kore'ye karşı Cenubi Kore'de yeni bazı kurdu. Mavzuluk haberimiz kadar görmelerimiz. E, bu elbette e, Nayet muşim bir kademden bir sebep kardeşlik olan bir iş. Bulup mu Hıhtay'nın Tinci Okyan'daki harbi tasarının künsülü küçük işe bir taraftan Şimali Koreya'nın, Şimali Koreya'nın kendi mi Hıhtay'nın bağlıqını emmez bilmez. Yani Hıhtay ağıqısı türüp, garipki karşı onu küçük ürsüp türüp atıqan Hıhtay'a bir e, diktatör bir devlet. Bu yada bunun karşı yani Hıhtay ve Şimali Koreya'nın bu yada ki hareketi nimi tasarı küçük işe gelişip ee, Cənubi Kore'de yadro ve başkurulduğun bomba tehdidi aldı da. Ee, bir yerde küçülük turuş için elbette Cənubi Koreyada Amerika'nın bazı sıbatı, yeni bir bazı kurulgan Amerika Alem Armiyesi Koreya Komandallıq Orgini namıda kurulduğun. Ee, bu Koreya'nın payitahtı Seoul'un canıbı 65 kilometre kildiğen Pyeongtaq e, Piyong Pyeong rayındaki Osan Hava Armiye Bağası'da yeni komandallık oranı kurulgallıkı e, bildirildi. Komandan Paul La Camera bu məqsədi ötkədilən mərasimdə söz qalıb. E, Yeni komandoluq kitabının Amerikanın müdafiə iqtidarlarını aşırdığanlığını, e, Şimali Koreya yerim arlı və Şərq-Şimali e, yerim arlı və Şərq-Şimali Asiya bi xəterlik və tinçliknin kafalatlıq qılıdığını. Amerika aləm qatnışı qismləri Cənubi Koreya arqalıq ittifaq və Koreyanın məşğulət sahəsindəki nurgun sahəyə təsir göstərən digər hərəkətlərini texmin yaxşı elib baralaydı. Dedi. amerika alam qatnash qismining hindi tinch okean qo'mondani brigada komandiri general antoni mastalir bo'lsa e, bu yani qo'mondonlik shtabi amerikaning e, hindi tinch okean rayonia bergan va'dasiga vakillik qildi bildirib xitoyning tahdidiga agishib hindi tinch okean mas'uliyati airisa bizning eng muhim ishimiz bu buyruqni oturuq qo'yilishi bizning erkin hindi tinch okean va'damizni ta'kidlaydi puya e, chuqim davomli holatda arkin qilishi kerak Amerika Alem Katnışı Arimiyesi'nin Koreya Komandanı bulup vazif ötüydüken, yani bir general bulsa, e, Kalyon. şimalimizde mevcut tehdit var. Bu tehdit zörür tepilgandı. tosuş, takabül duruş ve yok kılışkı teyyar duruşumuz gerek bulan tehdit dur. Diyen şekilde söz kıldı. Hem bu Amerika'nın çeteldeki ikinci alem boşluğu komandalı şita bulup bu kurulgan e, ki. баянат қарағанда ең командалық башқұрылды штабы башқұрылдыған бомбыдың мұдапиялыныш мәшқұлатығы мәркізләшкен болып, мүші мәйлі балистик башқұрылдыған бомба мәселесі әтірапты ке, мәйлі Қытай тәріпідің қойып берілген, яғы Шимали Корея тәріпідің қойып берілген болсын, вә райынды ке қайсы дөйләттің қойып берілсе, бұны көзітіш, дәл вақтыды байқаш, вә оны ұз қоғылап, ұжым қылыш, оны ұқытыш дегендік,

Uğurluk başka devletlerin ki bir hatırlık üstün hem şu yerde ki halklarına mı ee, bir hatırlık e, bütün ilka mülazimet her hal mülazimet bahanesi de ulanın malumatını e, kişilerin malumatını uğurlukça nurgun meselelerde kalay mı kan işletiş meselesi tonu piyetken devletler bu şekilde e, kararlarını aldığını iliş tedbirlerini kılavatıdım. haviy maslasii mə uzundan buyon ko'tarib turayotgan masala amerika kengash palatasi haviy va boshqa xitoy shirkatlarini amerika pul m sistemasini ishiltishini cheklash haqida qonun loyiasi o'tiruq qo'ydi amerika o'n beshinchi dekabrdagi xabarda berildi bu xabar kengash palatasinin bir qancha a'zosi xitoy texnik sheriti havi vamunoatli shirkatlarni jazolash shundaq qilib ularni amerika bank sistemasini ishiltishini shiltini ishiltishini cheklash qonun loyihasi o'tirib qo'ygan e, taklif loyihasini shu kengash palatasi jumuriyatlar partiyasini kengash palata a'zosi tom katton o'tirib qo'ygan bo'lib bu qonun loyihasini yana bir turkum kengash palata a'zolarii qo'llagan e, mazkur taklifda ishonchsiz deb qaralgan huaviy qatorli xitoyning barchi texnik shirkatlarini qattiq jazolash talab qilingandan boshqa Yenə yani, Xitay şirkətlərinin Amerika iqtisadiyinə qarşı casusluq fəaliyyəti, casusluq hərəkəti ilə məşğullandığına ayiblənir. Təklif olunan bu xitay şirkətlərini maliyyə ministerliyi yoluq qoyğan qarı tizimli kirgizüş, alahida diqqət qılınan dövlət və çəkilindigən kişilər tizimlərinə kirgizüş tələb qılınğan. E, Bildiriləcə bu tizimlə kirgizilən orun və şəxslərin hamısı, həmmisi, e, hər məsəni Amerika terrorçu deyib bikitgən, yəni Amerika ve onun iştipaktaşlarının menpeyatı ziyan yetkildi olan kişiler ya ki gruplar işken hem şirket ve uğurluları bu tizimdeki kirli güzülgen takdirde, kirli güzülgen deyin ki, Amerika'nın pul muamili sistemistiki ticareti derhal tonu tutuldu Bu şekilde bir ciddi bir şekildeki cezağa, cezanın aldığı da turvatı da Elbette bunun dün mu?

albatta bu va buni keyindiki xabar bir birisiga munosabati bir xabar xitoy xitoymishu bo'libmi urimchi o't fojiasidan keyin butun sharq turkiston uninkyda darhol xitoyni barliq shahar o'lkalarga kengaydi xitoy chatala xitoychiqib xitoydanshu atalmish yuqumni yo'q qilman deb turib o'yga so'lab qamol qilish ochib qo'yish bizni bo'libmi vatanimiz sharq turkistondagi bu fojia insan kös ciddilə olmaydığı tarixdə ən axırdakı öt pajasım şunadən kəp çıxқан idi ammi. Müşo şəklindəki bu cinayətlər Xitay xalqını möciddə şəkildə qozğulub Xitay qarış çıxışı nəticəsində Xitay Xitay özünün ölkülük şəhərlərindəki nurgun nəsə boşatqan bolsun amma vətənimiz Şərq Türkistanda o boştuş qo'yib o'tish u ishlar uniki alomatlarini ko'midi o'tgan hafta biz dedik xalqimizdan qanchalik ha kundalik xabarimizni beryapmiz qarab qoqaylik o'sha o'n uch kunan oltinchi kundak qashqadiki bir ko'rinish yana xito shundoq san sanoqsiz ijtimoiy uchurg'a chiqqan ko'rinishlar mushunda ketgan yalarga yana bu h qachon yani yani qoli qo'ysa bo'lmaydi bu yoga bu şu bizden halkımızın solaşı üçün atılmışı. Tohtumayı <laughs> seyde bu nâmdi. Hava soğukmuş, ne kışı vakitlerde. Bu ürümcüdüm ba, e, bu kayış mı? Xotende, bu şu selin batıdan Bu körneşle aşkarı bulu batıdı. Bir apırıp e, solangan halkımız aşkarı bulu batıdı. E, şu zor kölemde 18 bin yığız yani öymüş, ne küçük katak tek. Atalmış ayrıp kötü üye selin galakını değdirmişsin de. kechki kunduz qurilish qilayotganlar ko'risgani atalmishs xalqimizni yuqumni yo'q qilmiz degan bani piyoda qirib o'ltirish shakli o'zgargan bir jazo lagerda u dunyo jazo lagari masalsini kun tartibiga kltirxitoy hamda virus maslasini tilg'ayib turib shunda atalmish virus maslasini yo'qqilmiz dab ammo so'lg'anidmi sharq turkiston xalqi so'uqdin qattiq

<müna> ham suuq tamoqlarnib to'kiyotganligini yigi och qolganligini tolaoii keyingiikki xabarga o'taylir e, ikkingi bir xabarimizda man shu xalqimiz qattiq suvuqda e, to'nlab turyotganligi qiynalyotganligi e, bildirildi buyerda bu xabarda shu yana shu yuqumni yoquimiz degan masalada xitoydan s o'n beshinchi dekabr ijtimoiy tar kalgan. Karapa kayla, kilin kilin nimilene yot kalanı kıvaptan. Yani bir görünüş ma görünüş emez. O görünüşte... bana. Mesindak nazar karapa kayla, ma etnam diye ahlat ham var. Bütün simutnu üstüdlem, ne karvat var biyade, ne istigan nası var. Körnüş, Körnüşte... körnüş karapa Bu körnüş emez, hem iş körnüş müne. va ko'rinishga shunchalik pastkin mushu ko'rinishda butun yukni qiliriaa kelb ashotganliini ko'chirib kelinganligini rahimsizlik bilan o'shayga tashlab yuzlagan kishilarga qattiq sovuqdan qo'shlab yotgan y sharoitni qanchalik nachar ekanliginips va xitoy atalmish yerda virus yo'qotmoqchi edi insonlarni aslida xitoy virusi kişilerin bir yerine dünyanın hem bir yerde virüs çekilmiş, uyanıldığın çıkmanla, ademcik yerine bunu teşvik kıp geldi bütün dünya. Ama Hıhtay'ın numusuzluk karabağı Bütün yıkan lagerlerinin hem mesela, meyli, şimdi çok çok zaldaki yerli olsun, meyli, neye soru etken olsun, Koykalına, kotağın usulü etkendeki şünçik, pas günahı, hem köp insanla buraya ekip koyup, na dordi na dori vadi bizga na tomoq ma s mushundaq numissizlikni butun dunyoni ko'z oldida qilyottii qadrli ko'rrmanlarimiz shunda ichinishli bir vaziyat havoning ham sovuq bo'lishiyoanmizda har qaysi e, joylarda hozir bu shaklda de to'xtamay bir tarafdan selayotgan bir tarafdan yana e, sulayotgan ammo xitoy dunyoga biz hozir nurg'un ishlarni amaldan qoldirdik echyotdi hamman deb xitoy buni tashvi qilyotti ammo vatanimiz sharq turkistonda chiqayotgan ahval bu shuning uchun barliq xalqimiz dunyoning har qaysi jeyida yashayotgan xalqimiz butun kuchimiz bilan bu xildiki ijtimoiy fikr vositalarida chiqyotgan mana bu ekrandan takror mushu ishni davomni qilayotgan Meydan Zümrüt Hanım bolsun veya başka pida ederimiz bolsun. Allah'ın rahmeti yetişimiz gerek. Bulanın aşırı tarık atıqan keşkündüz keçkündüz uxulmaymışın da Kıhtay'ın cinayetlerini ispatlaydıgan körünüşlerini tepip e, bu kirlişimizde hemkarlaşıp her kaysı tilla da onu tercime kalıp, bir gün Kıhtay'ın bu Kıhtay'ın mı şekilde cinayet ötküsü atıqanlıkını dünyanın her kaysı şeylerde kün mühim kaderlik e, halkımız deyip müşahede ahırlaştıysaq. Allah ömür bəxsə. Etik gündəlik xəbərimizdə və həftə axırda əbtəli xəbərimizi köləşəkə aman buğaysılar. Assalamu aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.